سليمان عليه السلام: رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. يعني ربم meni mag'firat qilgin va menga o'zimdan keyin hech kimga muyassar bo'lmaydigan bir mulk ato etgin. Albatta sen vahobsan, dedi. E'tibor qilinga, Sulaymon alayhissalom misli ko'rilmagan bir mulkni Allohdan so'rashdan oldin istig'for aytdi. Mag'firat so'radi. Zero gunoh ma'siyatlar va ularning qoldiqlari kishini ko'zlagan maqsadidan, yaxshilikdan doim to'sib turadi. Ulardan qutulish esa ko'zlangan xayrli maqsadga erishishning asosiy omilidir. Demak, bir banda Allohdan bir narsani so'ramoqchi bo'lsa, birinchi navbatda istig'for aytsin. Gunohlarini Alloh taolo kechirishini, mag'firat qilishini so'rasin. Ana shunday duo ijobat bo'lish uchun munosibdir. Zero Nuh alayhissalom ham ana shuni o'z qavmiga ta'lim berib, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Yani Rabbingizga istig'for ayting, u ko'p mag'firat qiluvchidir. Ustingizga baraka yomg'irini yog'diradi va sizlarga mol dunyo va farzandlar ila madad beradi va sizlarga bog'roqlar va anhorlar beradi, degan. Alloh taolo Qur'oni Karimni dasturi amalimiz bo'lishini nasib etsin.